Do'stlar, mana qurilish ishlarini yana boshlab oldik. Politko mashinalar qisqacha tanishadigan bo'lsak, bu yoqda Foton mashinamizga qo'yib beryapmiz. Установка bitta 120 talik, bitta 65 talik, ikkita 65 talik ballonlar bilan politko запчастьlar. Qisqacha tanishadigan bo'lsak, X original reduktor, Real итальянский форсунка, Stagi 200 miyalar bilan qo'yib berdik. Knopkalarni bilan qo'yilgan joyini ko'radigan bo'lsak, аккуратный qilib joylab berdik mana. Zavod, как заводской bo'lib tushadigan bo'ldi. Orqasiga buni bitta 120 talik, ikkita 65 talik qo'yib qilaydi. Bu yoqda mashinamiz Gentra, Gentra, Nexia uchlarimizga ham установка bo'lyapti. Bu yoqda Epikamiz bor, unga propan установка bo'lyapti. Original запчастьlar bilan, 63 talik ballonlar bilan. Bunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Форсунка lar итальянский Real форсунка, турецкий reduktor, stak miyalar bilan qo'yib beryapmiz.